Xavfsizligi boshqarmasi xodimlarining faoliyati davomida ba'zan kattagina sabr-toqat va mustahkam asab talab qilinadi. Sababi esa hamma harakat ishtirokchilari ham huquqiy va muomalaviy madaniyat ega emasliklaridir. Bunday holat ayniqsa reyd tadbirlarida ko'plab uchraydi. Hozir sizga yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan tundan to tonggacha Urganch shahrida o'tkazilgan reyd tadbirlarining kichik bir qisminigina namoyish qilamiz. Yo'lning qatnov qismida yo'l patrul xizmati inspektorlarini ko'rib to'xtab qolgan haydovchi go'yoki avtomashina boshqarmayotganligini aytib, mashina esa haydovchisiz, ichida faqat yo'lovchi sifatida o'zi shu yerda to'xtab turganligini ta'kidlab, yo'l patrul xizmati inspektorlarini chalg'itishga urindi. Dastlab spirtli ichimlik iste'mol qilganini aytgan haydovchi, keyin ichgan bo'lsa ham avtomobil boshqarmaganini, hozir esa shunchaki mashinani ko'rib o'tirgani va shaxsiy haydovchisi borligini. O'sha haydovchi hozir kelaman deb fuqaroni rulga o'tkazib, mashinani yo'lning qatnov qismida qoldirib ketganini aytdi. Balki bu jumlalar va xatti-harakatdan kulgingiz qistagan bo'lishi mumkin, ammo shuni unutmangki, mast holatda insonning aqliy faoliyati qisman kamayadi. Bu holat esa tibbiyot tasdiqlagan tashxisning hayotiy ko'rinishi va siz undan o'zingiz uchun kerakli xulosani chiqarishingiz lozim. Spirtli ichimlik iste'mol qilmadingizmi, hurmatli haydovchi? Piyo ichmadingizmi? Spirtli ichimlik iste'mol qilib avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas-ku. To'g'ri. Sizni tibbiy ko'rikka taklif qilamiz. Nereye gitti şoför? Şoförüne gitti. Nereye gitti? Kim adı şoför? Beni şahsi şoförüm. Şahsi şoförünüz var mı? Nereye gitti? Bir yere yuverdim, az geldi köye oturtmuşum çünkü. Yanımda bay 200. Siz geçerek, siz satıp alır mısınız? Satıp almayın. Siz satıp alır mısınız kadınları? Geçerek. Bu pullarınızı kisangizga soling. Mana qahramonimizning navbatdagi fantastikasi. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimiga pora taklif qilish. Shu o'rinda nafaqat pora olish, balki berish ham belgilangan tartibda javobgarlikka sabab bo'lishini eslatib o'tishni lozim ko'ramiz. Yo'lning qatnov qismida rulda o'tirgan mast holatdagi shaxs avtomobilni boshqarmaganligini, spirtli ichimlik iste'mol qilmaganini aytib ko'rdi. O'xshamadi, pora taklif qildi, qabul qilinmadi. Endi esa uning tasavvurida oxirgi chora qoldi. Bu ham bo'lsa, qochish. Xuddi hozirgi holatdagidek ba'zi harakat ishtirokchilari tomonidan mensimaydigan, kurakda turmaydigan haqoratlarni chidab eshitayotgan yo'l patrul xizmati inspektorlari haydovchidan haqoratlarni, do'q-po'pislarni ham eshitishadi. Yana hech ikkilanmay, shu insonning xavfsizligini ta'minlashadi, hayotini asrab qolishadi. Sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olib, qoidabuzar va mast haydovchilarning o'zgalarning hayotiga yetkazishi mumkin bo'lgan xavf-xatarga vaqtida nuqta qo'yadilar. Ayrimlar esa buning evaziga ularni haqoratlaydi va turli bo'xtonlar yog'diradi. Hurmatli haydovchilar, unutmang, transport vositasini boshqarishda qilgan birgina mas'uliyatsizlik, e'tiborsizlik va yo'l harakati qoidalariga amal qilmaslik o'zimiz va o'zgalarning hayotiga yakun yasalishi bilan tugashi mumkin. Shunday ekan, xatolarimizni o'z vaqtida, hech qanday ziyon zahmatsiz anglaylik. Ma'lumot o'rnida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ushbu mast haydovchining shaxsiga aniqlik kiritilib, tibbiy tekshiruvdan o'tkazish uchun viloyat narkologiya dispanseriga olib borildi. Üzmeyindir, bir zaman filan yıkamaz. Bunda pulum da. Ne kadar? Bilmeyiz. Demeyiz kısa. 6-7 kez içtiniz mi? Hı. Ben size üzerinizi kılayetken katlı hareketiniz, mesafadan spirtli içimlik seyirip durgallıkına ve üzerinizi gepinize esaslanan kaldı, spirtli içimlik istemal kurgan meslek halatında den kulasa böyle yatırma. İçtim de tutma. Ölçüz mü oldu? İçkenlik izgi öttük mü? Bodu kameran mı? Bu ne var? Geçeriz, bizden hizmet vazif almış şimdi. Ölçer, ikinci belə tutma, belə çıxmazlar. İctimai tərmaqlarda, amma xorat vasitələrində çıxsan, çıx buladın. Sən yiyəm, sən çıxan. Kim gəpləşəmiz, hən? Buldum. Xürmətlə edavçı, sizə nisbətən bilgiləngən tərtibdə məmuri bəyənləmə rəsmiləşdirildi. Məmuri cavabkarlıq torusudakı kodeksinin 131-ci maddəsinə əsasən. Bundaki itibarlı olun, spirtli içimlik istimal kılıp avtotransport vasitasını başkarma. Mast holatda avtomobil boshqargan haydovchiga nisbatan tegishli tartibda bayonnoma to'ldirilib, avtomashina vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydoniga olib borildi.